Assalomu alaykum. Bugungi hikoya hayotimizni o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan bir formula haqida gapiradi. Yevropa mamlakatlarining birida xizmat safarida edim deydi yozayotgan odam. Turgan joyimdan taxminan 330 kilometr uzoqlikdagi boshqa bir shaharga borishim kerak bo'lib qoldi. Avtobus chiptasini olish uchun kassada navbatda turardim. Navbatda mening oldimda yoshlari 60larda bo'lgan bir ayol bor edi deydi. Kassir ayol bilan, o'sha ayol bilan nimalarnidir uzoq gaplashdi. Suhbat so'ngida kassir ayol unga qarata xonim, iltimos qilaman sizdan, chetga o'ting. Odamlar kutib qolishdi, dedi. Ayol menga yo'l ochish uchun bir necha odam chetga o'tdi. Men esa chipta olishdan avval men ularning suhbatiga guvoh bo'lganim uchun bir qadar quloq musofiri bo'lganim uchun kassir xonimdan u ayolning nimasini so'radim. Muammosini so'radim. Nima muammosi bor uni? Deb so'radim. Kassir haligi xonimning faqat chiptaga yetadigan puli borligini, biroq avtobus shoh bekatiga kirish uchun bor yo'g'i 1 yevro puli yo'qligini, ayol esa avtobusga shoh bekatdan tashqaridan avtobusga, ya'ni shoh bekatdan tashqarida kirmoqchi bo'lganini, bu esa qat'iyan qonunan mumkin emasligini aytib berdi. Keyin dedi, men mana 1 yevro, iltimos u xonimga chipta bering, dedim. Kassir u ayolni yana qayta yoniga chaqirdi. Men kassa tuynugidan bir oz chetlashdim. Ayol chipta sotib oldi va chetga o'tib kutib turdi. Menga minnatdorchilik izhor etmoqchi bo'lsa kerak deb o'yladim ichimda. Biroq undan sado ham chiqmadi. Chipta olishimni kutib turdi-da, stansiyaga qarab yura boshlaganimni ko'rib, menga bir buyruq ohangida buni ko'taring deb jamadonini ishora qildi. Endi bir-biriga o'ta bir nazokat bilan muomala qiladigan bu insonlardan, dedi muallif, bunday muomalani hech qachon kutmagan bo'lsam kerak hayotim davomida. Uning harakati menga juda ham g'alati tuyuldi, erish tuyuldi. Men ham hech narsa demasdan jamadonini ko'tardim va birgalikda avtobus tomonga yo'naldik. Kassadan birinchi turganimiz uchun biletlarimiz ham joylarimiz ham yonma-yon tushib qolgan ekan. Yo'l bo'yi tashqarini, tashqaridagi manzarani undan bahra olishni maqsad qilib deraza tomonga o'tirmoqchi bo'ldim. Chunki tashqarida qor yog'ayotgandi. Qor tabiatning barcha ranglarini o'z rangi bilan ohista nima qiladi? Qoplay boshlaydi. Go'yoki bundan buyog'i meniki. Sokin ovozda, endi davron meniki. Lekin xavotir olmang. Sizga faqat yaxshiliklar olib kelaman, deb shivirlayotgandek edi, deydi. Biroq afsuslar bo'lsinki, xonim deraza tarafga o'tirishimga nima qilmadi, yo'l qo'ymadi. O'zi u yerda o'tirib oldi. Men ham go'yoki zarra qadar e'tibor bermagandek joyimga o'tirdim. Xonimning men tarafga qarab tikilib turgan o'tkir nazarini his qilsam ham e'tibor bermaslikka harakat qildim. U hamon hech narsa demasdan menga tikilar, men esa buni bilmaganga solib, o'zimni ko'rmaganga olib, e'tibor qilmayotgandek tutib, to'g'riga qarab ketaverardim. O'tiraverardim ya'ni. Biroq bu ko'z uzmay tikilishlar meni baribir ich-ichimdan bezovta qila boshladi va oxir-oqibat xonimga
burulup karadım. Karışım bilen, o tabassum bilen menga aytdi ki sizni sabringizni sinayotgandim dedi. Men aytdim nimaga nisbatan sabrimni? Ayol aytdi ki mening odobsizligimga nisbatan. Men haqimda nima deb o'ylayotganingizni hozir ayni paytda juda yaxshi bilib turibman. Keyin men so'radim siz haqingizda nima deb o'ylayotganimni bilishingizdan meni unchalik ishonchim komil emas. Aslida buni bilishingizning men uchun hech qanday bir ahamiyati ham yo'q. Ayol aytdiki, yaxshi. Buni sizga keyinroq aytaman. Hozir esa sizga qarzimni qanday qaytarsam ekan degan o'y mening xayolimni tamoman band qilib turibdi dedi. Arzimagan narsa bu to'g'rida o'ylab o'tirishga ham hojat yo'q dedim. Ya'ni bir sovuq ohangda aytdim buni. Ayol aytdiki, menda bir narsa bor. Uni hozir sotaman u qarzimni uzaman. Uni mendan sotib olasizmi yoki boshqalarga taklif qilaymi dedi. Nima bo'lsa endi u? Uning nima ekanini bilmasdan sotib olishimni istaysizmi? Ya'ni menga uni nimaligini aytmasdan men uni sotib olishimni istaysizmi? Ayol aytdiki, bu bir hikmat. Agar menga 1 euro bersangiz, sizga uni aytaman. Tushuntiraman. Men aytdim, agar bu hikmat menga yoqmasa-chi? Pulimni qaytarib berasizmi? Aslo dedi ayol. Siz bu so'zni eshitgandan keyin men uni qanday qilib qaytarib olaman? Boz ustiga menga hozir 1 euro nima juda ham zarur, chunki nima qilishim kerak? Sizdan bo'lgan qarzimni uzishim kerak. Hamyonimdan 1 euro chiqardim va uning kaftiga qo'yib ajin tushgan chehrasiga nazar soldim. Ko'zlari yosh qizlarnikidek porloq edi. Bu ko'zlar orasidagi qirra burni esa tulkilarning ayyorona zakovatidan xabar berib turdi. Pul qo'liga tushishi bilan bolalar singari boyagi ayol quvonib ketdi va kaftlarini qisib jamlab oldi. Ya'ni men hozir nafaqadaman deb so'z boshladi xonim. Yashab turgan shahrimdan dugonamni aeroportga kuzatishga keldim. Uyga qaytishga yetarli mablag' qoldirib, qolganini sarflab yubordim ya'ni. Aksiga olib taksi haydovchisi mendan 1 euro ortiqcha pul oldi. Men bo'lsa ichimda hech qisi yo'q, avtobusni Shohbekat tashqarisida kutaman deb o'yladim. Afsuski, bu nima qilingan ekan, taqiqlangan ekan. Sizning martligingizni ko'rgach, sizga boshqacha bir usulda minnatdorchilik bildirmoqchi bo'ldim. Axir siz deyapti, men so'ramasam ham menga yordam berdingiz. Bu bir moddiy masala emas. To'g'ri, arzimagan chaqa deyishingiz mumkin, lekin siz bir zum o'ylab ham o'tirmasdan yaxshilik qilishga otlandingiz. Tabassum bilan ayolning so'zini bo'ldim dedi muallif. Ko'rinib turibdiki, menga hayotingiz haqida hayotingiz hikoyasini so'zlab bermoqchisiz. Biroq mening sotib olgan narsam qani? Hazlashyapti-da endi. Hikmat qayerda? Faqat bir daqiqa, dedi u. Faqat bir daqiqa. Mayli, dedim, bir daqiqagina kutaman. Ayol aytdi, yo'q, yo'q. Kutishning keragi yo'q. Hikmatning o'zi shu. Hech narsaga tushunmadim. Hech narsani anglamadim. Yetib kelmayapti menga. Men aytdim, bir firibgarlikka uchradim deb o'yladim-da ichimda. Ayol aytdiki, men
Demek sizge oşa bir dakikanın hikmetini çüntürüp beraman. Bu sözlerini asla unutmayın. Her kanday işte karar kabul kılış, her kaysi meselede fikir bildirişten aldın, o zingizge bir dakika vaxt verin. Koşumça 60 saniye, kopayamaz. 60 saniye içi de bana şu miyengiz kança malumatlarını kayta işleşini bilesiz mi? Karar kabul kılışıngızdan aldın, o zingiz üçün acıratken ana oşa bir dakika cüde kop işlerini makladı, özgertirip yubaradı. Özgertirip yubarışka kadır. Lekin bir şart bilen. Men soradım kanday şart? Nafs isteklerden butunlay farıq bolgan halda aklingiz ve kalbingizning iç-içige cemiki insani kadriyatlarını, namunavi ahlaklarını caylab tarafkeşliklerden halı bolgan halda masalagi halisana yandaşıdır. Masalan, muayyen bir halette o zingizni haq karşingizdagi insanın ise nahaq deb turgan bo'lsangiz, ana o'sha bir daqiqa ichida nafs moyilliklaridan farog bo'lishga qodir bo'lsangiz, balki agar buni uddalay olsangiz, uning oz bo'lsa ham haqli taraflari borligini ko'rishingiz mumkin. Bir daqiqa tafakkur qilsangizda, ana shunda unga nisbatan qabul qiladigan qaroringiz balki o'zgarishi mumkin. Bir insonni jazolashni istayotgan bo'lsangiz, ana shu bir daqiqa ichida balki uning uchun biror uzr topib, uning jazosini balki yengillatarsiz, balki umuman jazolashdan voz kecharsiz, balki kechirarsiz uni. Af etarsiz. Mumkinmi shu? Faqat bir daqiqa hamma narsani o'zgartirib yuborishi. Masalan, to'g'ri, juda to'g'ri qaror deb turganingiz aslida hayotingizni halokatga yetaklaydigan qaror ekanini anglab yetishingizga sabab bo'lishga qodir. Ana o'sha bir daqiqa. Shoshmaslik kerak. Bu bir daqiqa sizni insoniylikka yaqinlashtirib, havoyi nafsingiz va g'ururingizdan uzoqlashtirishi mumkin. Shu bir daqiqa. Bu bir daqiqa sizning yoxud boshqa bir kishining hayot yo'lini, agar siz biror lavozimdagi mansabdor bo'lsangiz, balki bir necha o'nlab, yuzlab insonlarning taqdirini nima qilishingiz o'zgartirib yuborishi muqarrar bo'lgan qarorlarni qabul qilishingizga yordam berishi mumkin. E'tibor berdingizmi? Har gal sizga bu bir daqiqa haqida gapirganimda, har biri uchun bir daqiqadan ko'p vaqt kechmadi. To'g'ri dedim. Uning gaplarini tasdiqladim. Ko'ngil rohatligi bilan men bu oldi berdiga rozi bo'ldim. Chindan. Men aytdim ki, bu 1 euro sizga halol bo'lsin. U menga qo'lini uzatdi va dedi: "Marhamat. Kassadan men uchun to'lagan pulingizni sizga qaytaryapman. Men uchun qilgan yaxshiligingiz uchun sizdan juda ham minnatdorman. Sizga tashakkurimni izhor qilaman." Ayol menga 1 evroni qaytarib berdi. Men unga tabassum bilan bir lahza boqdim. Kutilmaganda qo'llari bilan boshimdan tutib, peshonamdan uf ham qo'ydi. Bilasizmi, u yerda bu muammo bilan soatlarcha qolib ketishi mumkin edi.
Atrofdagilar hatto mening muammom nimada ekanligini sezmagan ham bo'lishlari mumkin edi. Men esa hech qachon, hech qachon hech kimdan o'sha 1 evroni so'ramagan bo'lardim, so'ramasdim. Soatlar u yerda qolardim, lekin so'ramasdim. Men aytdim, mayli. Bordi, men sizga 100 evro bersam-chi dedim. Menga nima sotardingiz agar sizga 100 evro bersam? Dedim bir hazil ohangida. Unda dedi ayol buni mahrim sifatida qabul qilib sizga tegib olishga rozi bo'lardi deb xaholab kuldi. İkimizni bu baqirib kulishimiz butun avtobusni tutib ketdi. Men xuddi bu ayoldan nima bo'layotgandek, o'zini himoya qilayotgandek, qochmoqchi bo'layotgandek o'rnimdan turmoqchi bo'ldim. Ayol esa meni tutib olib, o'tiring, o'tiring dedi. Qo'rqmang dedi. Mening o'zimga sodiq turmush o'rtog'im bor. Menga juda ham bog'lanib qolgan. Va hali beri o'lishni o'ylayotgani yo'q derdi. Hazillashar tabiiyki. Men esa dedi kulishda davom etib, "Yo, menga faqat 1 daqiqa, faqat 1 daqiqa bering" deb. "Atiga 1 daqiqa istayapman" derdim hazillashib. Mening yo'lim yarimlaganda Hamroh xonimning shahriga yetib keldik. Vaqt bunchalik tez o'tib ketishini kutmagandim. U avtobusdan tushib qolganida meni mahzunlik qopladi. Shaharga yetib borishimizdan 15 daqiqa oldin ayol o'g'liga telefon qildi. Undan kelib kutib olishini so'ramoqchi bo'ldi-da. Keyin telefonida pul yo'qligini aytdi. Shu sabab o'g'limga bog'lana olmayapman. Menga dedi, telefoningizni berib tura olasizmi o'g'limga qo'ng'iroq qilsam? Dedi. Men ham berdim, o'g'li bilan gaplashib oldi. Xonim tushib qolib, biz yo'lda davom etdik. 15 daqiqalar o'tgandan keyin telefonimga ikkita maktub keldi. Birinchisi telefon shirkatidan bo'lib, u hisobimga 10 yevro pul tushgani haqida edi. Ikkinchi maktub esa xonimdan kelgandi. Va xonim yozgandiki, aslida telefonimda yetarli mablag' bor edi, lekin sizning raqamingizni bilib olish uchun bir o'zimcha xiyla ishlatishimga to'g'ri keldi. Menga qilgan yaxshiligingizni qaytarmoqchi bo'ldim. Istasangiz mening raqamimni ham saqlab oling o'zingiz uchun va bizning shahrimizga kelsangiz, bilingki, bu yerda sizni hamisha chin dildan kutib oladigan onangiz bor. Men maktubga shunday deb javob yozdim. Ilk bor sizni ko'rganimda ko'zlaringiz tulkilarnikidek ayyor ekani xayolimga kelgandi, lekin buni sizga aytishga botina olmagandim. Bir kuni siz bilan yana uchrashaman deb umid qilaman. Menga bergan hikmat uchun minnatdorman. Va shuni ham aytib qo'yayki, men uni ancha qimmat narxlarga pullayman hayotim davomida. Faqat 1 daqiqa. Men bu hikmatni sizga sovg'a qilaman, lekin insonlar butun soatlarning qadriga yetmasdan ularni behuda o'tkazib yuborayotgan bu zamonda kim ham uni mendan qabul qilar ekan deb yozadi muallif. Xulosa qilamizki, faqat 1 daqiqa hayotingizning oqishini, yo'nalishini o'zgartirib yuborishga qodir. Har kuni, har qanday holatda undan foydalaning. 1 daqiqani unutmang. Eng muhim qarorlarni qabul qilishdan oldin to'xtang va 1 daqiqa qabul qilmoqchi bo'lganingiz qaror haqida
yurmoqchi bo'lganingiz, yo'l haqida aytmoqchi bo'lganingiz, gap haqida tanlamoqchi bo'lganingiz, inson haqida bir daqiqa yashamoqchi bo'lganingiz hayot haqida chuqurroq o'ylab ko'ring. Bir daqiqani unutmang. Bir daqiqa ham sizni, ham hayotingizni, ham qarashlaringizni, ham to'xtamlaringizni, hamma-hammasini o'zgartirishga qodirdir. Bugun sizga aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shular edi. Salomat bo'ling.